Lekin ijtimoiy tarmog'i biz butkul zarar demayapmiz. Uni foydalari juda ko'p, durdonalari, xazinalari ko'p. Lekin unga kiradigan odam ham irodalik. Uni kirishini odobini, chorrahalarini kimdan olyapsiz? Bir manqur chekkadan turib olib, vatanni, elni, yurtni, voqiylikni bilmasdan turib, zaharlab, betta ulamolarni so'kib, musulmonlarning ustidan zaharlab, bir-biriga fisq-fujur qilib turgan bir badbaxtni bir aytganiga kirib qolmang-da. U endi sizni aqlliligingiz emas-da. Siz oldingizda turib olib, uni aytganiga kirishligingiz bir joyga bekib olib, bir narsalarni bir-bir desa, o'zimizni ulamolar bor, O'zbekiston musulmonlari idorasi bor, ustozlar bor, pir komillar bor, mutaxassislar bor. O'zingni oldidagi bir ariq oqib tursa-yu, daryo shovullab oqib tursa-yu, layqa suvdan ichaman deyish nima kerak bor? Bekinib har joylarda betta holatini bilmasdan biz kim avlodimiz? Qanday ajdodlarni ta'limini olganmiz? Mana bu boralarda farzandlarimizni nimaga kiryapti, nima bilan muomala qilyapti, oilangizni sirini, muqaddasligini, diyonatni eng zo'ri o'zimizda, odob zo'ri o'zimizda, ilohiy tarbiya o'zimizda, ustozlarni eng mukammallari o'zimizda. Bizga boshqa tashqaridan hech qanday muhtojlik yo'q. Bizning yurtimizni otalari, ustozlari butun dunyoga kim bo'lgan ular? Muallim bo'lgan. Bizni tomizg'imiz bor. Bizni tuprog'imiz asli, tangamiz asli tillo, balchig'i ichida ozgina vaqt qolib ketdi. Bugun puflaydigan ustozlar chiqdi hozir. O'sha kirlarni tozalab beradiganlar chiqdi. O'shalarning etagidan mahkam ushlab, shamni chirog'idan foydalanaversak, inshaalloh zafar topamiz.